Hozirgi lavhamiz Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan taqdim etilgan bo'lib, unda giyohvand moddalarning noqonuniy savdosi bilan bog'liq holatlar aniqlangani haqida so'z boradi. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida katta miqdordagi giyohvandlik vositasining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Xususan o'zbek-tojik davlat chegarasining Urgut tumani hududidan o'tuvchi qismida 1997-yilda tug'ilgan mahalliy fuqaro ushlanib, undan mamlakatimizga qo'shni Tojikiston Respublikasidan kontrabanda yo'li bilan olib o'tilgan 19 kg 799 gram opiy moddasi protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Hozirda mazkur fuqaroga nisbatan xizmatning Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 246 va 273 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, uning jinoiy aloqalarining shaxsiga aniqlik kiritilmoqda.